Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Mana klientlarimizni talabiga qarab arzon оборудования lardan ham olib keldik. Arzon оборудование установка miz propanga bo'ladi. Gofas 200 Polshaniki, итальянский reduktor Rail и турецкий reduktor Atiker reduktorlari bilan chiroyli qilib 47 talik ballon bilan qo'yib beramiz 3 million 400 ming so'mga. Cobalt, Gentra, Nexia 3, xullas Tracker 12 larga ham qo'yib beraveramiz shu narxga. Metanga keladigan bo'lsak, xuddi shu оборудование bilan reduktori faqat Exxon reduktorlari bilan 4 million 100 mingga установка qilib beramiz. Bizdan so'rashadi, nimaga boshqa joyda arzon, boshqa joyda qimmat. O'shanisiga форсунка siga keladigan bo'lsak, форсунка 400 mingdan boshlanib 100 dollargacha bo'ladi. Reduktorlarimiz ham xuddi shunday, 250 mingdan tortib 100 dollargacha reduktorlarimiz bor. Shunga ahamiyat qilinglar. Farqi mana shunda bo'ladi: reduktorda, форсунка sida bo'ladi и miyasida bo'ladi. Tracker 10X, Monzalarga kattaroq miya qo'yiladi, Yevropa gazdan обязательный chiroyli yurg'izib beradi. Manzilga keladigan bo'lsak, Chirchiq, Oqovoq, автошкола ni yonida. Pastda nomerlarni qoldiramiz, shoshilib qolinglar. Chegaralangan, kam qolgan, o'shanga ulgurib qolinglar hammalaring. Pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.